Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari, kanalimizga xush kelibsiz. Ko'p vaqtdan beri kanalimga video joylamagandim. Bugun bitta video joylashga qaror qildim. Shu fursatdan foydalanib, ko'p vaqtdan beri kuzatib, obunani tark ketmagan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiraman. Nasosimizni ta'mirlash jarayonida, ya'ni kilchatkasini chiqarish jarayonida ushbu nasosimizni rama qismini sindirib qo'ydim. Bizda Qashqadaryoda yer sho'r, suv sho'r, shu sababli kilchatkasi qotib qolgan ekan. Ushbu nasosimizni rama qismida, ya'ni pachinik turar qismida shikastlanish bo'ldi. Qancha urinsam ham baribir joyiga keltira olmadim. Joyiga svarka qilmoqchi edim. Ko'p akalarimiz aytdi, baribir sentropkasi qochadi, markazdan qochadi, motor aylanmaydi degan fikrlarni bildirishdi. Shunga ichkari qismidan temir qo'yib, alohida pachinik uchun joy ochib, remont qilib ko'rmoqchiman. Ushbu nasosimizni ta'mirlashda bizga kerak bo'ladi 2,5 mmlik list hamda 76 turba millimetrlik hamda qalinligi 16 mmlik turba kerak bo'ladi. Takarni stanokda temirimizni yo'namizda ichkari qismiga alohida rama sifatida qilib ko'ramiz, ta'mirlab. Kanalimizdan yiroqlashmang. Biz endi har doim har hafta bitta video chiqarishga harakat qilamiz.